Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuimiz yangi davrda, ya'ni 17-19 asrlarda Xitoy deb nomlanadi. Ma'lumki, 17 asrlar qolaversa tarixning muhim bir jarayonlari albatta bu yangi tarix bilan bog'liq. Sababi shuki, yangi davrning mana shu o'ziga xos tomonlarida aynan sharq davlatlarimiz avvalgi shu darslarda ta'kidlangandek, sharq davlatlaridagi o'ziga xos holatlarning ifodalanish natijasida bu yerda shu mustamlakachilik tizimining bevosita ifodalanishi bo'ladigan bo'lsa, biz o'rganayotgan Xitoy davlatiga nisbatan boshqacha bir formulalar keltirishimiz mumkinki, demak bu formulalar Xitoy tarixini o'ziga xos holatlarini ko'rsatish imkonini beradi. Mana tarixdan ma'lum, Xitoy hududida qadimdan bir inson sivilizatsiyasi shakllangan bo'lsa, aynan mana shu shakllangan sivilizatsiya 3-chi millikka qadar, ya'ni hozirgi kunga qadar o'z ahamiyatini saqlab qoldi. Mana shundan kelib chiqqan holatda yangi davr shu tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak, yangi davr tarixi masalasida shunday bir narsa ko'zga tashlanadiki, mana Xitoylar ustiga bir qancha qilingan mustamlakachi yurishlar. Qolaversa biz o'rganayotgan davrda Xitoyda mana shu ajnabiylar hukmronligining bevosita o'rnatilishi bu boshqa davlatlar tarixida ko'rsatilmagan o'ziga xos holat sifatida aks etdi. Mana shundan kelib chiqqan holatda shu narsaga ahamiyat bermoq lozimki, aynan mana shu yillarga kelgan bir holatda Xitoy uchun bir qancha qiziqarli omillarning uchta kelganligi, qolaversa mana shu manjurlarning kirib kelishi yoki manjurlar hukmronligi o'rnatilishi, manjurlar o'zlarining mana shu ko'chmanchi bo'lganligiga qaramasdan butun bir Xitoy madaniyatining qabul qilinganligi ham bu tarixda muhim bir o'rin egallash imkoniyatiga ega. Endi Xitoy masalasida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Xitoyda albatta bu yangi davrning bevosita mana shu boshlanish holatlarida jahon tarixidan ma'lumki, birinchi navbatda ijtimoiy iqtisodiy hayotdagi bir rivojlanish elementlari, bu rivojlanish elementlarini siyosiy hamda iqtisodiy hayotga ta'siri, iqtisodiy hayotning asosi hisoblangan qishloq xo'jaligidagi ma'lum bir o'zgarishlar, shu bilan bir qatorda Xitoyda shu shaharlarning taraqqiyoti masalasi, demak bu yangi davrning Xitoyda naqadar bu ahamiyatli ekanligini ko'rsatish imkonini beradi. Mana shuning uchun shu narsaga e'tibor bermoq lozimki, bu paytda iqtisodiy shu o'zgarishlarning paydo bo'lish natijasida iqtisodiy samaradorlik darajasining Xitoy tarixi uchun ahamiyatli ekanligi tomonlari, xususiy mulkchilik masalasi yoki tadbirkorlikni rivojlantirish bilan bog'liq bo'lgan omillarning taraqqiy etishi ham bu Xitoy tarixida mana shu iqtisodiy taraqqiyotda muhim bir progressiv ahamiyat kasb etuvchi jarayonlar sifatida ta'riflangan. Albatta, mana biz g'arbiy Yevropa tarixida sex tizimini ko'radigan bo'lsak, sex tizimini mana shunga xos bo'lgan o'ziga xos sex manufaktura tizimi, demak sharq davlatlarida, jumladan Xitoyda ham bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Xitoyda ham. Mana shundan kelib chiqqan holatlarda yana ikkinchi bir holatga e'tibor berishga to'g'ri keladi. Endi yer mulkchiligi masalasida. Yer mulkchiligi masalasida asosan yerlarning aksariyati imperator xonadoniga tegishli ekanligi va yuqori bir darajadagi ma'lum bir sarmoyadorlar qo'lida to'planganligi ham, demak Xitoyda mana shu qishloq xo'jalik sohasida ma'lum bir bug'ib xo'jalikni shakllantirish bilan bog'liq bir omillarni paydo bo'lganligini ko'rsatish imkoniyatiga ega. Tarixda shu narsa ma'lumki, mana shu 1620-chi yoki bo'lmasa 25-chi yillarga kelganda mamlakatda mana shu shakllanib kelayotgan yangi ishlab chiqarish munosabatlarini tarkib toptirish uchun Xitoyning ilg'or fuqarolari islohot olib borish uchun harakat qilganligini ko'rishimiz lozim.
Hatta ki ularının öz taraf hem de dasturlarının yolu koyulgeliği bu dasturda memleketinin iktisadi iştimai hayatını tola kalli bir halıttı. Islah kılıç bile boğulup bugün şu cereyanlarının emel yaşarışı bu yenge davar Kıtay'ın özgü has halatlarının ifadalaşı imkaniyeti gibi. Şu bile bir katardı. Bana şu 17. asrı kegende, 17. asrı kegende. Birinci nöbette, şimdi bana şu şarttaki malum bu müstamlakatçılar bile bu katarda ya ki malum şu tecavüzkarlar bile bu katarda 17. asırdan başta Avrupalıklarının hem Kıtay'a nispeten bana şu kızıkışının artıp barışı kızıkışının artıp barışı Kıtay'da yeni müstamlakatçı alamaklarını perde oluşturan bağlı bir amirlerini köşetsin bir şeyin kâniyeti gibi Cahan tarifi sahifelerden şunlarsa malum ki asasen Müstamlakatçı gibi arasında, Cahan tarifinde dersler bana şu medyaya çıkan davetlerden biri bari İspanya sıfata tariflenedi yok musun? İspanya, bana şu 17. Joaquim Osman 18. asırlar doğumundaki özgü has muvaffakatları albette Xitoyga nispeten malum bir ziddiyetlerine ham fayda buluş imkanını verir. Mesela şu tarihi malumatlarda şimdi bir malum halatlar keltirib o'tiladi. Mesela Luson orolida shug'ullanib yuruvchi ma'lum bir xitoyliklarning bir guruhi, ya'ni bu tarixiy ma'lumotlarda 20 ming deb ko'rsatiladi. Ispaniya qirolligi tomonidan yo'q qilib tashlanganligi, mana shunday bir holatlar bir necha bor Yevropaliklar tomonidan takror va takror bo'lganligini alohida bir ta'kidlab o'tmoq lozim. 17. asrning o'rtalari kelganda Endi mana shu Portugal va bundan tashqari ispan mustamlakachilaridan keyin Xitoyning atrofiga yangi bir mustamlakachilar, ya'ni Gollandlarning kirib kelish jarayonini kuchaytiruvchi omillar ko'zga tashlanadi. Mana bizga ma'lum, ana shu paytda shu Gollandiyada tuzilgan Ost India kompaniyasining bevosita paydo qilinishi yoki tashkil qilinishi bu aynan mana shu sharqdagi davlatlar bilan savdo sotib munosabatlarini o'rnatishda alohida ahamiyatga ekanligini keltirib o'tmoq lozim. Shu bilan bir qatorda bular qanchalik mana shu Xitoy bilan Gollandiyaliklar qiziqmasin, lekin ularning qo'li baland kelmaganligini ko'rishimiz mumkin. Tarixiy ma'lumotlardan shu narsa keltirib o'tiladiki, demak, mustamlakachilik borasida, qolaversa, Xitoy hududidagi mustamlakachilik borasidagi mana shu harakatlarning ham bevosita muvaffaqiyatli omillari bu asosan inglizlarga qarashli ekanligini keltirib o'tishimiz kerak. Mana shuning uchun bu yillar davomida, ya'ni inglizlarning Xitoy bilan bog'liq bo'lgan hududlarni egallash jarayoni 1639 hamda 1640 yillarga to'g'ri keladi. Xitoydagi mavjud hukumat esa chet ellik mana shunday bir mustamlakachi istilochilarga hech qanday bir qarshilik qila olmaganligi va qila olmaganligi natijasida esa albatta bu hududlarda yangi mustamlakachilik bilan bog'liq bo'lgan omillarni paydo bo'lganligini keltirib o'tishimiz lozim. Insoniyat, jamiyat taraqqiyot yangi mana shu mustamlakachilik tizimi bilan bog'liq bir holatlarda, mustamlakachilik tizimi bilan bog'liq bir holatlarda aynan mana shu sharqda, ya'ni Xitoyning o'shunday bir qo'shni hisoblangan Mongoliyada ham o'ziga xos o'zgarishlar davri ketayotgan holatni kuzatishimiz mumkin. Masalan, bu paytlarda mana shu joydagi, ya'ni Zin imperiyasi ko'rinishidagi davlatlarni qurgan Chuzhenlar avlodi hisoblanuvchi Manchur qabilalarini istiqomat qilishga keladigan bo'lsak, aynan ular mana shu joyda shu Xitoy sivilizatsiyasiga doirasiga kirganligi va ular to'laqonli bir holatda, yangi davr bilan bog'liq bir omillarda to'laqonli Xitoyning madaniyatini qabul qilganligini ko'rishimiz mumkin. Tarixdan shu narsa keltirib o'tilganki, mana shu joyda istiqomat qilgan qabilalarga boshliq sifatida Aysingiro Nursuhasi rahbarligida qabilalarning ittifoqining paydo bo'lishi bu mana shu 16. asr boshlarida juda ham katta bir siyosiy uyushmaga asos solganligini bir ifodalab o'tish imkoniyatiga ega. Hattoki 17. asr boshlaridan boshlab mavjud manjurlar minglar sulolasiga to'lashi lozim bo'lgan to'lovlarni ham to'lamay qo'yganligi, ularning iqtisodiy jihatdan ma'lum bir taraqqiyot darajasiga yetganligini ko'rsatib o'tuvchi omil. Masalan, 1616 yilga kelganda 16 manjur qabilasining kengashida Hovutsin bu keyinroq tarixiy manbalarda Zin imperiyasi deb ham nomlanadi.
Havvatsin davlat fayda bo'lganligini e'lon qildi. Shu bilan bir qatorda bu davlat zin davlatiga daxldorligi alohida bir holatga keltirib o'tgan. Aynan mana shu zin davlatining fuqarolari bu manjurlar deb atalganini, demak, ko'rsatib o'tamiz. Shu bilan bir qatorda shu yillarda mavjud minlarga qarshi qo'zg'alonlar ham kuchayganini ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Masalan, mana shu yillar davomida manjurlar tarafiga Xitoy hamda Mo'g'ul qo'shinlarining bir qismi ham agar o'tganligiga shu nazar soladigan bo'lsak, ularning mana shu davlatchilik sistemasi aynan bu yangi davrga kelganda shu zamonaviy shu boshqarish uslubiga burishdan bir qatorda o'zining mana shunday bir mustahkamligini va tashkilotchiligini to'la saqlab qolish natijasida ular bu darajaga erishganligini alohida ta'kidlamoq lozim. Shu bilan bog'liq bir holatlar. Ya'ni yangi davlatni mustahkamlashga harakat qilgan Nursuhasi Janubiy Mo'g'uliston tomonlariga qilgan yurishlari muvaffaqiyatli tarzda olib borilgan. Uning yirik to'qnashuvlaridan biri bu 1619-yilda shu Mo'g'ullarning to'laqonli bir holatda mag'lubiyatga uchratganligini demak keltirib o'tamiz. Shu bilan bog'liq bir holatlarda bu paytlarda Mo'g'ulistonni birdaniga egallay olmasligini tushungan Manjur Xoqoni uni qismlarga bo'lib tashlash lozim ekanligini alohida bir tarzda shu strategik jihatdan ko'rib chiqqan. Shuning uchun uni inglizlarga o'xshab ma'lum bir holatlarda bo'lib-bo'lib egallashga ahd qilganligini keltirib o'tishimiz lozim. Lekin tarixiy taraqqiyotning ma'lum bir holatlarida shu Nursuhasi garchi siyosiy hokimiyatda shu muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lsa-da, lekin hayotdagi muvaffaqiyatsizliklari uni mana shu yillar davomida olamdan o'tganligi hisoblanadi. Sabab shuki, uning o'rniga kelgan, ya'ni meros o'g'li ham aynan otasining olib borgan siyosatini davom ettirib, demak, otasi bunga qanday vasiyat qilgan bo'lsa, mana shunday bir vasiyat asosida davlatni boshqarishga kirishganligini ta'kidlab o'tishimiz lozim. Masalan, tarixiy ma'lumotlarda hokimiyat tepasiga kelgan Abahay haqida gap ketadi. Uning birinchi bir holatdagi mana shu istilochi yurishlari asosan Sitsiliya haqqonligini bo'ysundirish bilan va undan keyin esa manjurlar egallagan hududlarni egallab bu joydagi ishga yaroqli aholini majburiy ravishda olib ketganligi, o'zlarining asosiy titullari sifatida esa 8 bayroqli shu bayroqni, ya'ni titulini qo'shinga asosiy tamg'a sifatida shu taqib olganligini keltirib o'tganmiz. Masalan, tarixiy ma'lumotlarda shu narsa keltirib o'tilgan Ling Dinhongning mag'lubiyati 1636-yilga kelganda Abahayga o'zini umum Mo'g'ul xoni deb e'lon qilish imkonini berganligi va mana shu joyning o'zida mana shu tuzilgan davlatning nomini Sin deb o'zgartirilganligi alohida keltirib o'tilgan. Endi Sin so'zining bevosita talaffuziga agar ahamiyat berilsa, bu garchi davlatning nomi bo'lsa-da, lekin bu so'zma-so'z tarjima qilinganda, demak, o'zbek tiliga toza, musaffo degan so'zlar bilan bog'liq ekanligini, demak, alohida ta'kidlab o'tamiz. Shu bilan bog'liq bir holatlarda, demak, Abahay xonning, demak, muvaffaqiyatli tashqi siyosatdagi yurishlari bu Mo'g'ulistonni bunga vassal bo'lishga qulay bir imkoniyat yaratib bergan. Shu bilan bog'liq bir holatlarda bu yerda aholining erkin harakat qilishi yoki bo'lmasa Xitoy bilan mustaqilligini talab qilgan boshqa Mo'g'ul yerlari bilan savdo qilishi hamda qurol sotib olishi janubiy Mo'g'uliston hamda halqaslar va ayratlar bilan turmush qurishi umuman taqiqlanganligi bevosita keltirib o'tiladi. Hattoki bular o'zlarining siyosatini mustahkamlash maqsadida hattoki lama ruhoniylarni o'z nazoratiga olganligi ham, demak, mana shu Sin hukmronligi davrida, demak, ma'lum bir siyosatni qanday bo'lsa o'ziga bo'ysundirishga bilan bog'liq bir jarayonlar albatta tarixda keltirib o'tilgan. Mana shu bilan bog'liq bir holatlarda, demak, Sinlar o'zlarining siyosatida bu muvaffaqiyatli yurishlarini amalga oshirish Xitoy territoriyasidan chegaralanmagan. Demak, ular
17 asrın başlarına kelganda endi Koreya hududlariga nisbatan ham agressiv mana shu yurishlarni davom ettirgan. Ular dastlabki yurishdayoq tarixiy ma'lumotlarga ko'ra 1636-yilda 140 ming kishilik askar bilan Koreyaning poytaxti hisoblanmish Seulni egallaganini keltirib o'tamiz. Va tez orada mana shu Koreyaning mavjud hukmdori demak Sin hukmdorligini vassalligiga aylanganini demak aytishimiz mumkin. Şu bilan bağlı bir holatlarda. Bu paytda mana shu taxt merosxo'rlari Manchurlarga garo tariqasida yuborilganligi yoki Koreys qo'shinlari Xitoyga qarshi urushga qatnashishga erisha olmaganligi shu bilan bağlı bir holatlardir. Koreys hukumatining katta o'lpon to'lashi natijasida demak saqlanib qolganligini demak tarixiy ma'lumotlar yaqqol isbotlab berish imkoniyatiga ega. Xo'p 17. asrın ikinci yarımında 1643 yılları kelganda demek Sin hükümdarlığının demek hükümdarı hesaplanan Abahay olamdan ötken. Oradaki onun mirasları yani en küçük oğlu Shunji Badahan'ın oturuşuna albatta davlatga juda ham katta muvaffaqiyatlar olib kelish imkoniyatini bergan. Bu voqeaning bevosita paydo bo'lishi Manchuriya tarixida yangi davr hududi aholi son jihatdan uncha katta bo'lmagan davlatning Xitoy imperiyasida eng imtiyozli qismga aylanish imkonini berdi. Shu bilan bog'liq bir holatda esa uning hukmdori esa Xitoy tarixidagi birinchi Manchur imperator bo'lish imkoniyati bilan bog'liq bo'lgan holatni qo'lga kiritish bilan bog'liq bir darajada demek Manchur imperator davrini boshlash imkoniyatini demek qo'lga kiritdi. 1644 yillarga kelganda Sangui qo'shinlari Lichen tarafdorlarini ta'qib qilishga yanada davom ettirgan. Shu bilan bog'liq bir holatlarda Manchur zadagonlarining shu eng qudratlisi Durgon, ya'ni Shun Chijini Xitoy imperatori deb e'lon qilinishining asosiy tashabbuskor sifatida tarixiy manbalarda tilga olindi. U o'ziga Uga deb atalgan shaxsni regent qilib qo'ydi. Mana shu davrdan boshlab Xitoy tarixida chet ellik hukmdorlarning bevosita boshqaruv davri boshlanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu esa Xitoy tarixida muhim mana shu davr bilan bog'liq bir holatlarda endi Xitoy tarixidagi ma'lum urf-odatlarga, ma'lum bir ijtimoiy tuzum bilan bog'liq bir jarayonlarga ana shu chet el hukmdorlarining ta'siri yaqqol sezila boshlaganligini ham alohida keltirib o'tishni lozim deb bilamiz. Masalan, bu paytga kelgan mana shu Manchur hukmdorlari mamlakatda qanday taomillarni saqlanib qoldi degan savolga shunday bir javob beradiki, demak Xitoyda davlat tuzumi asosan avvalgi taomillarni saqlanib qolishi. Manchurlar davlatni boshqarishda shu taomillar bilan bog'liq bo'lgan ma'lum tizimni mustahkam holatda ushlab qolishi va ana shu avvalgi paytdan saqlanib kelgan aholidagi o'ziga xos toifachilik alomatlari, ya'ni bu toifachilik alomatlarimiz avvalgi darsimizda 5 ta deb ko'rsatib o'tganmiz. Ya'ni uning 3 ta hukumat, 2 tasi ma'lum bir bo'ysunuvchi guruhdan iborat ekanligi alohida ko'rsatib o'tilgan. Shuning uchun imperator bevosita o'zi mamlakatni boshqarish imkoniyatiga ega bo'lgan. Shuning uchun u ayollar kengashi orqali, demak, hokimiyatni boshqarish imkoniyatiga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda mamlakatda shu tabaqatchilik sistemasining mavjudligi natijasida imperator, uning safdoshlari va uning yaqinlari asosan, demak, shu davlatni boshqarishdagi eng yuqori lavozimlarning band etganliklari va undan keyin uning ijro tizimida esa juda ko'pchilik holatlarda mana shu davlatni boshqarishga ma'lum layoqati bo'lgan shaxslarning demak kelishi ham Xitoyda demak to mana shu 20 asrga qadar bu imperiyani saqlanib qolishi bilan bog'liq bir jarayonlarni ko'rsatib o'tdik. Shu bilan bog'liq bir holatlarda agar ahamiyat beradigan bo'lsak, Manchurlar Xitoy hududida asosan elatga aylanganligini yoki ma'muriy harbiy amaldorlar orasida amaldorlar aynan ularning ichidan tayyorlana boshlaganligi, Manchurlar mehnat qilishi yoki savdo bilan shug'ullanishi,
üçün özlerini tahtırlı diye hesaplaşkeller. Mana shuning uchun arashimiz yuqorida keltirilgan toifachilikka binoa demak manjurlar bu patiga kelganda asosan faqatgina o'zi uchun asosiy mashg'ulot bu davlat ishlarini bajarish biz uchun qulay deb ko'rsatib o'tishgan. Shuning uchun bu ular boshqa ishlar bilan shug'ullanishni o'zlariga og'ir deb bilganlar. Ular ko'pchilik holatlarda ma'muriy va harbiy xizmatlarda o'zlari xizmatlarini ado etganligini ko'rishimiz lozim. Manjurlar xitoyliklarga qarshi aralash turmush qurish, demak, ana shu dastlab manjurlar kirib kelgan paytlarda, demak, taqiqlanganligini ko'rishimiz lozim. Xitoylik noibliklarga ajratilgan bo'lib, ularning har bir o'z moliya tizimi va qurolli qo'shinlariga ega ekanligini ta'kidlashimiz lozim. Shuning uchun Xitoyning har bir viloyatlari ma'lum bir holatlardagi shu o'zining hokimi bilan bevosita ta'minlangan. Mana shunday bir holatda mamlakatdagi siyosat, ichki siyosatdagi bunday bir biqiq xo'jalik yoki bo'lsa ilg'or ishlab chiqarish jarayonlarining iqtisodiy hayotga to'la bir holatda tatbiq etilmasligi oqibatida Xitoyda tashqi siyosatning asosiy yo'nalishlari demak, mavjud bo'lgan hukmron tabaqa tomonidan alohida tarzda belgilab berilgan. Mana biz mashg'ulotimizni boshlanishda shu narsaga e'tibor qaratganmizki, mamlakatning bevosita ana shu chet elliklar uchun yopib qo'yilishi. Yoki birinchi darsimizda alohida ta'kidlab o'tganmiz, ya'ni Osiyo davlatlarining o'ziga xos xususiyatlari deganda, Osiyo davlatlarida bo'lib ham mana shu Yaponiya, bundan tashqari Xitoy kabi davlatlarda alohida bir siyosatning mustahkam tarzda yuritilishi bu aynan Xitoyga ham aloqadorligini keltirib o'tishimiz lozim. Xitoydagi mavjud hukumat mana shu 1757 yildan boshlab o'zining yopiq eshiklar siyosatini bevosita boshlab bergan. Chunki bu siyosatning oxir oqibati shunda bevosita yakunlanganki, chet elliklar uchun Xitoyga kirish bevosita taqiqlangan. Demak, chet elliklar uchun bu bunday bir holatning amalga oshirilish jarayoni, demak, chet elliklarga iqtisodiy jihatdan zarar bo'ladigan bo'lsa, endi aynan Xitoy jamiyati uchun bu yopiq eshiklar siyosati ham ma'lum salbiy holatlarni bevosita ko'rsatib berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Demak, bu salbiy holatlarning ifodalanishi esa albatta ana shu jahondagi rivojlangan, ya'ni o'z siyosatda ekspansionistik siyosat yo'liga o'tgan bir qancha davlatlar bilan munosabatlari endi bu patga kelganda kelisha olmasligi va ularning dengizdan turib Xitoyga to'laqonli bir holatda mana shu o'zlarining agressiyalarini yurgizish imkoniyatini beruvchi, demak, ma'lum bir vositalarni keltirib chiqara boshlaganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, bunday omillardan biri mana Xitoy tarixiga aloqador bo'lgan narsa bu inglizlarning kirib kelish masalasidir. Sabab shuki, mana shu inglizlarning bunday bir siyosatda kirib kelish jarayoni, bunday bir siyosatda kirib kelish jarayoni albatta Xitoyliklarga juda ham katta naf keltirdi. Ayniqsa mana shu Xitoydagi savdo sotiq munosabatlari inglizlar uchun juda ham katta daromadli hisoblangan. Mana shu daromadli hisoblanish oqibatida, demak, qanday bo'lmasin, mana shu rivojlangan davlatlar mamlakatda o'zining siyosatini yurgizish va qanday bo'lmasin, savdo munosabatlarida bu yerdan foyda olishga harakat qilganligini ko'rishimiz lozim. Mana shu uchun bu paytga kelganda minglar o'z siyosatini, demak, yopiq eshiklar siyosati darajasiga ko'tarib, qanday bo'lmasin, mamlakatni iqtisodiy jihatdan rivojlantirish omillarini izlab topish payiga tushganligini ko'rishimizga to'g'ri keladi. Masalan, manjurlar o'z hukmronligini mustahkamlash uchun minglar davrida mavjud bo'lgan ma'lum soliqlarning qisqartirilganligi yoki soliqlarning bekor qilinishi hamda davlatga qarashli qo'riq yerlarning bir qismini esa dehqonlarga foydalanish uchun berganligini ham, demak, alohida ta'riflashimiz lozim. Demak, 17. asrga kelganda bunday bir alomatlarning ko'rinishi natijasida iqtisodiy holatlarda ma'lum bir o'sish munosabatlari yoki ijtimoiy munosabatlarning barqarorlashishi bilan bog'liq alomatlari ko'zga tashlangan.
Şunun için bu barqarorlaşma neticesinde Xitoydagi ilgor ishlab chiqarish bilan bog'liq bir jarayonlar. Ya'ni ilgor ishlab chiqarish munosabatlarining paydo bo'lishi yoki ilgor kapitalistik munosabatlarning paydo bo'la boshlaganligini, demak, iqtisodiy tarix bilan shug'ullanuvchi bir qancha mutaxassislar alohida bir ta'kidlab o'tgan. Mana shuning uchun, demak, bu davr bilan bog'liq bir jarayonlarda demek qanchalik ilgor formullar kirmasin, hattoki 19. asrga kelganda ham bu joydagi shu rivojlanish alomatlari an'anaviylikka xos bo'lgan. Demek Xitoy sivilizatsiyasining ma'lum xususiyatlarini ifodalaganligini keltirib o'tishimiz mumkin. Shuning uchun, demek bu paytga kelganda Xitoyda shu qo'llash tizimi lozim bo'lgan. Ma'lum bir shu kishilarning shu birlashishi yoki mana shu shu birlashish natijasida Xitoy tarixidagi mavjud bo'lgan harom og'aligi degan narsaning yanada bir takomilga erishishi, demak, bundan kimlar foydalanishi mumkin degan savolga shunday bir javob beriladiki, demak, harom og'aligidan faqat imperator va unga yaqin bo'lgan insonlar undan foydalanish imkoniyatiga ega ekanini ko'rishimiz lozim. Endi harom og'aligi kimlar olgan degan savolga albatta tarixiy ma'lumotlarda shu narsa ko'rinadiki, ilm jihatdan, bilim jihatdan ma'lum bo'lgan yetik insonlar albatta harom og'aligiga olgan. Ular keyinchalik ular garchi zarur holatlarda davlat ishlarini shu boshqarish ishlarida ham ma'lum darajada yordam berganliklarini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun mamlakatning ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyoti bilan bog'liq bir omillar bu davlatning taraqqiyotida juda ham bir salbiy xususiyatlarni keltirish bilan bir qatorda, ayniqsa yopiq eshiklar siyosati davrida, yopiq eshiklar siyosati o'zining salbiy holatlarini bevosita ko'rsatib o'tgan. Xullas, mana shunday bir holatda Xitoy o'zining ma'lum bir shu salbiy holat bilan bog'liq bo'lgan siyosatni amalga oshirgan. Shuning uchun aynan shu Chinlar davrida ham 18. asrda shu 40-chi yillar kelganda shu mamlakatda endi sekin-astalik bilan chet davlatlarni kirib kelish jarayoni bevosita kuchayganligiga e'tibor beradigan bo'lsak, dastlab shu Rossiya bilan o'zaro munosabatlar o'rnatishga harakat qilganligi, shu bilan bog'liq bir holatlarda keyinchalik Rossiya bilan mana shu shartnomalar tuzish orqali bir-biriga ma'lum bir munosabatlarni ijobiy tusda aks etganligini ifodalash bilan bog'liq bo'lgan tarixiy ma'lumotlarni ko'radigan bo'lsak, endi G'arbiy Yevropa davlatlari ham bunday bir holatni ko'rgandan keyin qanday bo'lmasin shu Xitoy bilan munosabatlarni shu yo'lga qo'yish bilan bog'liq bir jarayonlarda vaqti kelsa shu diplomatik munosabatlar bilan, agar iloji bo'lmagan bir holatlarda urush harakatlari orqali bunday bir harakatlar ham bo'lganligini keltirib o'tishimiz mumkin. Masalan, dastlabki bir holatlarda Yevropa davlatlari o'z diniy vakolatlarini ochish uchun qilgan harakatlari demak muvaffaqiyat qozona olmaganligi. Demak, bu muvaffaqiyat G'arbiy Yevropa davlatlari uchun muvaffaqiyat olib kelmaganligi natijasida, demak, Xitoy hukumati yevropaliklar bilan savdo qilishni umuman taqiqlab qo'yilishi yoki yana bir manba shu Xitoyning bu siyosati tobora kuchayib ketishdan xavfsiragan mana shu Yevropadagi rivojlangan davlatlar bular davlatlar o'z tajovuzini yanada kuchaytirishga harakat qilganligini demak aytishimizga to'g'ri keladi. Masalan, shu paytga kelganda Jung'oriya va Qashqar ustidan Xitoyliklarning yoki Tibetning ustidan Xitoyliklarning to'la qonli bir holatda g'alabaga erishuvi natijasida bu narsa ushbu hududlarni ham Xitoy hududiga kirganligini e'tirof etish imkonini bergan. Hattoki 18. asrning 60-chi yillar kelganda Birma davlati ham Xitoyning to'la qonli bir holatda vassal sifatida e'tirof etilganligini, demak, tarixiy manbalar yaqqol tasdiqlash imkoniyatiga ega. Albatta, Britaniyaning West India kompaniyasi bu yillar kelganda o'zining faolligini yana bir oshirganlik. Demak, oshish oqibatida albatta Xitoy bilan alohida shug'ullanuvchi maxsus shu tarkib yuborilib, demak, mana shu tarkib tarkibida Lord McCarthy'ning bevosita jo'natilishi. Demak, ularning maqsadi asosan maqsadi birinchi navbatda Xitoyga kirish bo'lib, demak, bu Xitoyga kirish jarayoni bu ma'lum bir holatlarda yo'nalishlarni belgilab bergan. Demak, ularning yo'nalishlariga ko'ra birinchi bir harakat qilinganda diplomatik vositalar orqali harakat qilingan bo'lsa, agar diplomatik vositalar
şu iş vermeyen bir halatlarda demek halatın özgeçe bir halatlarını ham demek getirip ötüşünü demek ular lazım diye topuşken. Şunu bilen bir katarda ular Xitoyliklar bilan aloqalarda İngilizler özünün yakın hükümralığını ornatışını asosiy maqsadı deb bilgin. Demek lekin şunçalik bir hareket kılınmasın Xitoy tahtida turgan imperator demek bu paytda Cianlun qanday bo'lsa İngilizlerin bu talabını rad etganligini ko'rishimiz lazım. Şunun için demek mana shunday bir ayanchli bir holatlarda demek bu paket yanında Amerikalıklarına ham Xitoy bilan bog'liq bo'lgan qiziqishlarini kuchayishimi endi Xitoyga bo'lgan qiziqishni ilgari Yevropali davlatlar deb ta'riflaydigan bo'lsak, endi bu paket kelganda hattoki jahondagi boshqa davlatlar ham sekin-astalik bilan qiziqishini kuchayib borganligini bevosita keltirib o'tamiz. Masalan, shu narsaga e'tibor bermoq lozimki, bu paket kelganda Yevropa davlatlari yoki Amerika Xitoyga suqilib kirishi, uni mustamlakaga aylantirish rejasini amalga oshirib boshlagan bo'lsalar-da lekin Xitoy Osiyoni hali katta hamda kuchli davlati degan sharafli nomda mana shu yillarda ham saqlanib qolganligi, demak Xitoyni aynan yangi davrda ham, ya'ni mana shu yopiq eshiklar siyosati davrida ham o'zining ma'lum bir davlat titulini saqlab qolish bilan bog'liq bir jarayonlar hali hanuz saqlanib qolganligini ko'rsatadi. Demak, hurmatli tinglovchilar, demak aytilmoqchi bo'lgan ma'lum bir fikrlar shulardan iborat. Demak, darsimizni biz qolganini keyingi darslarda davom ettirishimiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bizning navbatdagi mashg'ulotimiz 17-19 asrlarda Hindiston deb nomlanadi. Mana bizga ma'lumki 17-19 asrlar Hindiston tarixi bu juda ham bir Hindiston uchun, balkim bu jahon tarixi uchun eng bir dolzar strategik ahamiyatga ega bo'lganlik sababli aynan mana shu yangi davrga kelganda Hindiston ilgarilari savdo munosabatlar asosida rivojlangan davlatlar aynan bu yangi davrga kelganda endi o'zining mustamlakachilik siyosatini yurgiza boshlaganligini ko'rishimiz mumkin. Endi bu mustamlakachilik siyosatining bevosita yuritilishi bu asosan Yevropa davlatlarining Sharq davlatlari bilan bog'liq bo'lgan holatlardagi, demak, siyosatining bosqinchilik xarakterda ekanligini yaqqol ifodalash imkonini beradi. Mana bizga jahon tarixidan shu narsa ma'lumki, aynan shu biz o'rganayotgan payt, ya'ni yangi davr Osiyo davlatlarining tarixida bunday bir ayanchli bir mustamlakachilik zulmining avj olishi uchun qulay bir sharoitni yaratilishi deb e'tirof etadigan bo'lsak, biz avvalgi darslarimizda ta'kidlangan ma'lum bir jarayonlarning ifodalanishi ushbu davlatlarning o'ziga xos bir tarixida namoyon bo'lgan. Oddiy bir misol, mana bizga ma'lumki, aynan yangi davrda shu Hindiston tarixi bilan bog'liq bir jarayonlarda Hindiston tarixi